Rahmat aziz mehmonlar. Xo'sh kelibsizlar çayxonamizga, xo'sh kelibsizlar mehmonlarimizga. Eron savdo shirkati bilan E'tibor Tor savdo shaharchisi alayda qo'llagan. Shuning bilan birga Janon Pantexnik shirkati alayda talab qilgan. Terpol shirkati bilan Shipay Yusuf shirkati strategik hamkorlashgan choy rishtisi programmamiz orqali sizlar bilan qayta yuz ko'rishganimizdan intayin xo'shalmiz. Kelgan qadaminglarga muborak bo'lsin. Hamda Kankuşada çaylarımızga, yani şu çayçı markadaki özlemden çaylarımda bir huzurlanıp işkeş, nazım nimetlerge bakkaş, şunun bilen birge şu Şipayi Yusuf Terpul toğrusida, şirket toğrusida yaxşı bir düşençilerge egi boğaş, məsləhətdaşlarımızdaki məsləhətlərini yaxşı anlığaş, nəğmə navalarını yaxtırıp anlığaş, külkü çaqçaqları jör boğaş, bugünkü şu programımızdaki, bugünkü şu bir aylık qoyulgan çayımızın dasturxonning kayfiyatini teximiz yuqur kötürütü çınglarını çin ko'nglimni umid qilaman. Hammaylar çayga marhamat. Degan nayta alayda biz kun bulduğandek turdu Adilka. Ma bizniki ma muzikant ballarım keldi mana da tembir degan nima almas uch qirib bu inib. Bo'lsa bizmi ma savirdan xalq naqshlardan bir ishki o'zgarish bir ish kelib etib bermamdiq ma o'taga me'morlarga bir qizg'in qarshi chiqishdi. Unda unda qandaqlarda to'g'ri deysan. O'tganda shu savirdan sen bir necha naqshlarni etib hozircha g'ingshima shu naqshni. Bo's menga Osiyo singlimni kelibdi. Mana saz ballam deb menga tajriba qilibsizlar. Bir ravers bir xalq naqshlari biz shuni anglamaylikmi? Mayli. Oldu. Qo'limiz ko'ksimizda chatoq yo'q. Şakırıp aksay ey dostlar yakınme ey emri değme ey dostlar yakınme ey emri değme baba gelse ey dostlar ya güzel ey emri edeyler Beşim her bala gelse ey nadan
Abayıfkam bana tarpıl şirketlerge bir şençası oldu. Hakikaten mi tarpılda bayatın çıkınla çakçakın dödüğünler rast terlemeyince pul tap kılmaydı hem de. Bu ismine ait çırayla koyuluptu. Hakikaten adamga nait payda kıldığın pul çava. Ta çıkmagan pul çatak. Şuna koymalım ha. Anda meniki bir narsani sal bilgim keldi Gülnur singlim. Sizlar mal ishlab chiqarmaysizlar. Vakolatdan shirkatlarni yaxshi mahsulotlarga vakil bo'lib uni hamda bozor hisob qilasiz. Buning sizlar qanday kirim hosil bo'ldi? Men birinchi buni tushunigim kelib qoldi. Kirim qanday hosil bo'ldi? Anandan keyin albatta sizlarmi hozir hamda partiya hukumatimizning siyosatlari nihoyatda yaxshi. Yani ulanıp qonun bilan idora qilayotganmiz vaqtlar. Bu mahsulotni kimda har xillari bor, buni birim deyilmaydi. Bu bozor emasmi? Sizlar mal uchurusil sotamsizlar ya uni tekshirib, tadqiq qilib, qarashtirib qandaq shirkat mahsulot, qandaq mahsulot bu nimaga foyda qiladi? Endi buniki bozordagi bo'shliq nima? Bu nega sig'udi bozorning? Degandek misal inch tahlil qilgan bir şey var. Mesela muşin azraq bir bosma tushunib olsak, bizning yaxshi mahsulotlarimiz bordek turdicha, bo'lsa hamkorlik qilsak ajab emas. Bir so'zlab qoldi. Setish degan bu gap haqiqatan quloqqa chiroyli anglandi. Amaliyotda mush setish kasbini qilgan odam har qanday ishni qila oladi deb o'ylayman men. Chunki setish deb og'zimizdan mundaqla osonli chiqqan bilan, lekin shu tuvanga tushib setish jarayonida biz har xil ishlarga uchraymiz, har xil xaridorlarga uchraymiz, har xil vakolatchilarga uchraymiz. Endi biz bu mahsulotlarni hamkorlashgan vaqtda shirkatlar bilan biz eng yaxshi sifatligini, eng yaxshi holatda ishlab chiqarilgani bilan to'xtam tuzamiz. Shirkatninki zodi bizga bizning ehtiyojimizni qaysi taraflardan ta'minlab bera oladi bizga mallarni. Deb bizning ular qo'ydigan talabimiz bor. Eng yuqori sifatda, eng sifatlik, eng yaxshisini xalqqa sunish birinchisi. Ikkinchisi bo'lsa, qanday iqtisodiy kirim yaratsizlar deb so'radingiz. Setish shirkati faqat setishni o'z ustiga oladi. Ishlab chiqaradigan shirkat, Shifoy Yusuf shirkati, ya'ni ishlab chiqarib berishni asos qiladi. Ular demak, dehqon biz baqqol sifatida mushtaq ishlab chiqarish, setishni o'z ustimizga olamiz. Ular zavod bazasida bizga o'tkazadi, biz setib beramiz. Setib bergan vaqtda mushu vakolatchilik jadval bo'yicha vakolatchilarningki yuqori tuvanlik vakolatchilik o'rni bo'yicha mal beriladi. Bizning shirkatningki asosliq yana deydigan gapim setish haqiqatan sharafli xizmat. Hozir bo'lsa, burun biz yuqorida turiblar mush nazariyani deb turib, u ma'lum bu ma'lumlarning gibi bilan to'plarni qurib turiblar. 3 yilning oldida biz ashnaq tarbiyalab malni setib chiqarib yetdik. Bazarning qanday bo'lishi bilan tuvandagi malning qanday beryotidi, nega beryotidi, uni bilan yuqorida turganlarningki shirkat qurganlarningki hech qanday aloqasi bo'lmagan asosda setib chiqarilgan. Lekin hozir bo'lsa, unda setib chiqarsak biz mahsulotlarimizni hargizmi setib chiqarmaymiz. Chunki tuvandigilar bek aqlli qo'yib ketdi, uyg'onyotidi, tirishyotidi. Shunglashqa biz shu mallarni vakolatchilarni biz o'ylanish orqali İbayda etdim, nurg'un shirkatlar paydo bo'layotdi, markalar chiqayotdi, bir yilga berib yoki 6-7 oyga bormayli yo'qolib ketib boradi. Chunki tuvanda ashu vakolatchilar bilan, xaridorlar bilan bevosita yuz ko'rishib, mol sotmagan bo'lg'achqa, bozorni ochmagan bo'lg'achqa, yurgini tuvanga bermagan bo'lg'achqa, shuning uchun chiqayotdi, yo'qolib ketib boradi. Biz bir mahsulotningki oqidagi iste'molni, ya'ni oqidagi mulozimatni yaxshi qilsak, keyin iste'molni shakllantira olamiz. Keyingi mahsulotimizni yana tuvanda xalqqa qayta iste'molni shakllantirib, qayta sota olamiz, qayta abort qila olamiz. Bizning shirkatningki asos jihatdan pul tepish, bozor echish butun negizi mushaga jamlashib ketgan. Intayin yaxshi gap qildingizlar, tushunishlik bo'ldi. Demisimi to'g'ri. Bu vakolatchi degan yama ozsandki odamlarchi. Vakolatchi degan mahsulotning vakolatchisi. Xaridor xalqning vakolatchisi emas-ku. Endi sizlar tuvanga tushib, o'zinglar ko'rib turib, xalq nimaga ehtiyojli? Abay biz degandek qanday bo'shliqlar bor? Biz apirib satqanlar alamdi yo ular talab qotgan apirib satamdi degan masala bor bu yerda.
Onunla çancı akıp setişik olmaydı. İhtiyaç olmuş neyim kılsa etip bunu. Anmaydı. Halk neyim ihtiyaclı? Ulan neyimine lazım kılıdı. Ulan neyimine talep katıdı. Yokurtuvən oxşamaydı. Hem de elbette. Bunun da hem de şehir yezilarındaki turmuş seviyesi oxşamaydı. Mallarının turum oxşamaydı. Karşısında kanı sattımız. Sonu şu sınırda hesapmışsak o bazarın bir tutaşla bir işxanda oturulup lider olap abi mavkam oynağa itottek putun almak gözlerini takap 40 adam şiltip bir lider boğum ba dedi. Ebey dedi munda boğulup olmaydı o depçe. Bu pişqaqın miyagi turmigiçe, yanı miyagi turmigiçe olmaydı. Bu iyilikni doğru hem de azırak bir kurup koyuşlar iyilik olmaydı. O naiti mükemmeleşken çağda anadikin onun kadrini hem öz bildi hem halk bildi. Biz nurgulluğun bana malumsuz Avrupalı okup kelgen beyniyen şiyalar var. 100 yıllık karhallar var. Ama bektaş neçe evlat aran şüyek şeklinde. Elbette de bu bronk zaman bosma hazır naiti tez süretme otkan şirketler cık kavkacı mavatıdı. Lekin onay emez. Rekabet pek cinrin pek ciliyem. Rekabet pek güçlük. Hem saat şunda. Anda koğandıkken hakiki özümüz berip sılap durup mocuk şutu goha kımsak taşın sılap durup ötmesek bu erikten ticaret tesok. Hem de nurgulgan şirketler kurup nurgul mesele çıkart bayatın masanalım naaytti negizlik meselini birini kıldı. Bu yıl çıkıdı kinki yarım yılda yok. Yılın ahir çıkıdı keler yıl yok. Ömrü kıska. Ömrü kıska. Neyim için kıska bunun ömrü? Baza içilmeyen. O baza içilmese aşkazan hazım kılmağandır kepte. Bu aşkazan birimine hazım kısan ki birim yesek bula. Bu baza içilmese, lüş uyumamısa şirkette. Bu setilmese, abır toptumsa, zakas boptumsa, bu fikirmese, bekana sava. Şunu veren bul. Endi sizlerin terpil bu şirketinle, ben bu tunçuqdım anlaptım ben. Bu ihtimal Nur Mehmet Balım kösetken yol mümkün dep oylayman. Bunda hanımlar turuptu. Sizler bana baş yetekçi bulup turupsizlar. Menimce çoğum akıllardı, çoğum bir adamlar akıllı var, çoğum bir akıl ambırı var bu yerde. Nayt yaxşı qıpsızlar. Mında betqanda sizler ticaretke şu ot uçuruş maşinasıdek toyu vardır anlaman. Ot uçuruş. Hem de toğra nurgulluğun çıkıvatkan bizim yaxşı resiplerimiz var. Nurgun mesulatlar hakikaten yaxşı çıkıvatıdı. Hemen eskidi deginemaydı. Azırak bir neç kısmını hesapka almaganda umumizlik mesulatlarımız bek yaxşı bizden. Lekin şu setilmedi. Setilmem kız adamcık, ihtiyaccık. Ne için satamayız? Okumaydı, hiç kim okumaydı onu. Şuna menimce terpil şirketi jay-jaylarda tarmak şirketi olmasa, sizler abaya ben dedim yana bir kayıtlap koyayım. Nurgulluğun şirketler sizlerge bek ihtiyaclı. Bek ihtiyaclı. Abay dedim ki sizler ticaretke ot uçuruş maşinası kensizlerdir. Boğsam otunu uçurup tıkımı bir şirketlerinki terakki kılış için bir tök kuşçunlarını ümit kılmak. Rahmet. Çayxanımız nayt kızıvadıdı, nayt o yaxşı söhbetler bolunuvadıdı, mehmallarımız zerikme, nayt yaxşı çaylardan içip, mağazlarımızı kızartıp olturuvattımız. Hem de elbette şu söhbetlerimiz boğanken, çakçaklarımız boğanken, nəğme dava bulmasa yana bulmaydı. Sanat şu mehmallarımızın tördü sanatkarlarımız mı olturup da ondak boğandıkin bula hakiçan koruk kemmidi. Yani şu Kurbancan Abdikerim bugün çayxanımızga alaydı, çay işkili kepti. Çay işkili kelgen boğan deken mehmallarımız elbette bunun nakşlarını segindi. Şundak boğan deken şu Kurbancan'ınki yaxşı nakşlardan bir işkini anlap kalsak deyimiz mehmallarımızga berdiğen soğatlı bayağı kaçan. Rahmat. Salam. Çay riştisi programmasi qadam tashir qilgan her joydan kelgan aziz mehmonlarimiz hammanglarning kelgan qadaminglarga marhaba. Men Qurbonjon Abdukerimdan hammanglarga o'tliq salom. Rahmat. İcadi naqshlarimdan
yaqin ijod qilgan naqshlarimdan Seg'inish temasidagi muhabbat kuyini o'zingizlarga sunsam, shu aziz mehmonlarimizniki yoqtirib anglashini umid qilaman. Rahmat. Hiçbir iş karayım yok benim, gülüm seni oylaştım bile. Hiçbir iş karayım yok benim, gülüm seni oylaştım bile. Turup hicranlarında çıdap geldi yürgün ecel. Tatlık külken huşhuy hidinge çıdap geldi yürgün ecel. Rast deptken bilip konular, köygendin mu köngen yaman de. Rast deptken bilip konular, köygendin mu köngen yaman de. Küyüp turup hicran utumda çıdap geldi yürgün ecel. Küyüp turup hicranlarında çıdap geldi yürgün ecel. Bilelmedin kandak yaşaşni, arzuyumdun armanların kör. Bilelmedin kandak yaşaşni, arzuyumdun armanların kör. Hayat digen şundak mı duya, külksidin külpekleri kör. Hayat digen şundak mı duya, külksidin külpekleri kör. Külksidin külpekleri kör. Rahmat, naiti yaxshi paranglar, obdan nag'manavalla yaxshi bo'lyapti mehmonlarimiz. Yana shu shirkat haqida texnik cho'nqur tushunchalarga ega bo'lishni o'ylaydi ekanmiz. Unda bo'lsa, shu Ro'zinisa ma'lumninki bir necha kalima ko'plarini bir anglab boqamdik. Sizlar shu Ishbay Yusuf shirkatiniki ikki xil ko'zir mahsulotga hamda buning vakolatcholab setishni o'z to'nglarga olibsizlar. Bu albatta menimcha odatdagi mahsulot emas bo'lishi mumkin. Bunda aytganda shirkatni ishini sizlarga berdim.
Sizlermi nayt çok bisim bile aldınız bunu. Bir yer mıcnakla çakmak çıkış var şu an. Bu her işkili taraf oy toxtamaydı. Muşunçular bir kozur mesulatını birisi hatırlayacağım berişinin özü. O ilaka menimce qattiq o'zaro tushunish bo'lsa uni mumkin emas berish. Endi sizlarmi bundaq bir esil mahsulotni men sataman bozorchalarni deb ilsangiz bu bir cho'ng bir bisim bor ekan. Endi mushtaq ish bo'lmasa taraqqiy qilmaydi. Yapsam pishirma, ko'msam pishirma desak, asli yapsam ko'msam pishirgan narsa buni jiq munozir qilmay buningda. Minut bugun buni Roznisa xonimi alayda choyxonamizga qadam tashrif qildi. Şu xanım, şu bizden iki mesulatımız doğrusu azraq bir tushuncha berganmiz bir anglab baqqan bo'lsa. Salammış çayxana rejissörüge kelgan barcha azizlar. Hammalarga hozirgi vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Ekran oldidagi, shu naq maydondagi barcha azizlarga men Roznisa xonimdan o'tliq salom, ali ehtirom. Şinjan Şifayi Yusuf Xalqaro Sozchaklik şirketininki arteriya içimliki bilen ten güher Şifayi içimlikininki bozorga salinganligini şundaqla men amaliyotda buni o'zim ichib ko'rdim. Men osonlikcha birisiga bundaq so'zlamayman, yana birisi o'zim ishmigicha amaliyotdan o'tkazmigicha tushundirmayman. Men mush kasalni ko'rib turib, amaliyotdan izlanib turib, hiç bo'lmaganda ayda bir ikki qatim tövenge tushib, amaliyotni izlansek, amaliyot shu kasalni ko'rib bersak, anandan keyin bundaq yeşil mahsulotlar nurg'un endi bozorga jiq tushib ketdi. Nurg'un shirkatlar chiqadi. Lekin men bu alayda bu ichimlikni yaxshi ko'rdimda, o'zim ichib ko'rgandan keyin. Shuni amaliyotdan izlangan asosda, biz xalqimizni o'ylagan asosda, biz amaliyotni pul topimiz emas, xalqninki sağlamlığını aşırmaz. Xalqimizniki şu saylarimizdaymiz, meyvechimizdaymiz, hammasi müştahanchilik. Doğruları bilen, otlar bilen sularımızgacha bulgandı. Nima uchun qon to'silish, men qontim to'sildi, yurakka jija salamiz deb mushundaq bo'lib ketyapti. Dal mushularga o'zi tushidi ekan. Qontimini alsak, yurakning qon to'silish bo'lmaydi, yurak jijasilish bo'lmaydi. Shuning oldini olish uchun mush yeşil mahsulotni ichishni xalqimizniki, mush tuvandagi vakolatchilarningki erinmay xalqimizga so'zlab, mushuni tuvanga yetkazishinglarni umid qilaman. Shundaqla bu bizningki huzur mahsulotimiz deb ishonaman. Sizim tugib rahmat. Çayxandagi aziz mehmonlar, ekran oldidagi hurmatli ko'rurmanlar. Shu topda huzuringlarda bo'layotgani Eren şirketi bilan e'tibor tor so'z shartisi alayda qo'llagan. Janon Pantexnik şirketi alayda talab qilgan. Şifayi Yusuf şirketi shundaqla Tarpul şirketi strategik hamkorlashgan choy rishtisi programmasi. Bulbul kelip ne qo'nar
tekisi qazan bulmam dügün Qapqara buran kelib tekisi qazan bulmam dügün Hayrilib şahi sunup bergi qazan bulmam dügün bergi qazan bulmam dügün Hayrilib şahi sunup bergi qazan bulmam dügün bergi qazan bulmam dügün bergi qazan bulmam dügün Aka bu setiş dedіңla Nurmatga peyizli miken deymen. Biz öyle bir altı kaldı simit var setip versen ortaya. Uzun Ya peyiz iken çoğuma kızık da mete yazacaksan. Öz yapacak mı? Anç pul kayışmayı hakkını ken setip pulda bir kayışken. O simotni sen işlep çıkargan bolsan olurdu cuma. O simit baganda şeyimiz bu. Absalam kam yaxshi kepti mana. Ağıyınlarını etip koyup, bütün ağıylardan kaya sorap bu adam. Peyzi var kan, peyzi var. Çarçaydıyken erkek mamma diyen nakısı var. İlgireki özü orun değil mi? Çarçaydıyken. Ebeyden mi orun mu ya? Ya ebey kam cık. Men o'rin degine. Orun bo'lsa qanday o'riqlalaysiz aka? Men o'rin emas, bu sevirdimki bo'rinman. Mana. Ansam ma Davud kam deydi, Abdukerim kam bilan bir o'bir necha olib deydi. İşte sürüp ketkenlerini kirgizmeydi ekan. Tekshirib kirgizdik emas. Nemish kirgizmaysiz desam, qog'oz to'shimaydi ekan. Bir ko'y pul to'lab qo'yib, Ya yaxshi bu akam qiqaz o'zimning akasi. Bir xalta pul emas, kecha sanaga adam. Feyzi akam. Nurmat kam, Davud kam qada qaraysiz aka? Yandan qaramikin. Negizlik bilan qaraydi aka meni. Feyzi va bu Nurmat akam chiqadi. Nurmat malini negizlik paranğa taklif qilsak bo'ladi. Anda bo'lsa, bayatni yaqinmi shu me'morlar bilan balda boshda tonish bo'lgan. Shu Nurmat negiz muallimningmi gaplarini anglashga taqozo bo'lib turyapmiz. Hamsa shu muallimningki bozor echish, mahsulot, buniki shirkatning taraqqiyoti to'g'risida azroq bir tushunchalarni bergan bo'lsa, Nurmat muallimni qarshilaymiz. Şinjan İşbay Yusuf şirketi bilen taraflı şirketi hamkorlashib o'tkazgan Çay Rish programımızga qadam tashrif qilgan barliq ustozlar, yaxshimisizlar? Men Nurmat muallimdan hammanglarga salom. Endi bu hamkorlashib deydigan mushak eng digizlik bir so'z bor. Men eng xo'sh qilgan nuqta shu. Bir shirkat shu ikki odam bo'ldi. Birinchisi shirkatning ishini qiladi. Dal İşbay Yusuf şirketidek. İkinchisi sana şirketning sirtini ishini qiladi. Dal tarpul shirketidek. Ben şirket şu birlamadan bak. Fakat şu şirketning ham ishini qiladi, qanday setishni bilmaydi. Shuning uchun mag'lub bo'ldi. Shun bu mana haqiqiy hamkorlik. Bu nimaga o'xshaydi? Sana ayollar munosabatiga o'xshaydi. Er nima ish qildi? Sirtning ishini qiladi, uyga barliq narsalarni akilib, hamashanni qiladi. Ayol kishi qo'pabchi bo'lsa, tamoq yeydi. Ayol kishi qo'pabchi, "Uy tamoq etmamsiz, uy ishim bo'lmasa" deydi. Demak, er akildi degan gap. Bu haqiqiy hamkorlik sabodoshlar. Her qanday adamning iqtidori bir taraflamalik bo'ldi. Hech kim ko'p taraflamalik qazınib boqmadi. Shun bir adamning cho'sanglar maslahat ishlash iqtidori bor. Yana bir adamning cho'sanglar setish iqtidori bor. Her ishkilisini o'zim qiladim desak, hozirgi raqobatga biz yuzinib bo'lmaymiz. Shu hamkorlashimiz. Nurg'ul odam bor. Necha qata hamkorlashib dumchib bo'lib bo'ldi, hamkorlik deb hamkorlashmaydigan bo'lib ketdi bular. Hamkorlikni rad qiladi. Bu butunlay xato narsa. Masalan, bir ayol bir necha qata to'y qilib ajrashib ketdi. Endi u ayol desa, men bu barliq erlar o'xshashgan, men bo'ldi bundan keyin to'y qilmayman desa, u hayotida haqiqiy bir muhabbatni topa olamdi? Hargiz topolmaydi.
Dal mana shunga o'xshash savodashlar. Hamkorlashimiz, cho'qim hamkorlashadigan davr bu. Qaysi bir cho'ng korxona hamkorlashmay qizni paxta. Mavoda birni ko'rsatib beqinglar. Butun dunyoda hamkorlashmay turib cho'ng futuq qozongan birni ko'rsatib beqinglar. Yo'q birsimi. Hammasi hamkorlashib turib, texim cho'ng futuqni qo'l keltirgan. Mingniyo'lar yilini bilasizlar. Mingniyo'niki Newgenshing nadishligi ayni vaqtda sanlar yili shirkat ishlagan CEO edi. 99-yil ayrılib chiqib, o'zi ayrim Mingniyo shirkatini qurgan. Bu qanday tezroq ketdi desanlar, bu hamkorlashgan. Kimlar bilan hamkorlashgan? Sotqishlar bilan hamkorlashgan. Barliq hamiyatga dayli shonlar bilan hamkorlashgan. Vakolatchilar bilan hamkorlashgan. Hammasini shirkatga pay qilib akkirib etgan. Ular ayni vaqtda yiliniki sotmay, lekin Mingniyo sotadigan bo'lib ketgan. Shu bir xil usul bilan intayin tez taraqqiy qilib ketgan hamkorlashib bilan. Şun bir xo'jayin bo'yicha men qildim, yani chiqim pul yetarlikda, iqtidorim yetarlikda, setish qo'shinini ham tashkillayman, bozorni ham ochaman desa, hozirgi raqobatda savodashlar biz yuzini bulanmaymiz. Bizning hech qanday boshlovlar raqobatlashaladigan negizlik ortiqchiligimiz bo'lmaydi. Shu hamkorlashgan davr. Menimcha bu Shifo Yusuf shirkati bilan Tarpul shirkatininki hamkorligi menimcha yangi bir boshlanish. Bundan keyin kelmiş Tarpulga o'xshaydigan nurg'ulg'an setish shirkatlarining ko'plab qurilganligiga cheksiz ishonaman. Hozir jamiyat qanday masala mavjud desanglar, mahsulotni akkilib olib sotanmayotgan intayin ko'p. Men kunni shu ishni qilaman, shu korxonaning kesilini ham ko'raman. Mallim bani satsa qildi dedi, qanday sotamiz uni deya. Nurg'ulg'an xatolikni izlab turib, bu maqsadimiz nima bo'lsa vatashlar. Maqsadimiz pul tepish. Yana maqsadimiz atrofimizdagilarni yaxshi mahsulot bilan ta'minlash. Mushqo maqsadimiz. Mahsulot ishlab chiqarish emas-da. Mush yangidan egilik tiklab o'z mahsulot ishlab chiqargan, masalan, oliy maktab o'quvchilari bek ko'p hozir. Mana mushunda o'quvchilarniki odat uftiq qazinishi qancha %? Sanlar 0%. Chachaqimidan bu haqiqat. Sinab beqilib bo'lib tutibamidi hech kim bir aslarni. Raslam 0%. Bu odat futuq qazinish qanday bo'ldi desanlar, bir qatim dumchisizlar, o'rningizda tursizlar. Futuq qazinish 10%dan 20% ga cho'ng'iydi. Yana bir qatim dumchisizlar, qo'psizlar, 30% ga aran cho'ng'iydi. Yana dumchisizlar, aldirmay qo'psizlar, 40-50% ga cho'ng'iydi. Odat qadamni cho'sa voz kechiydi. Shu bu egilik tiklashninki qanchalik jafoliq jarayon ishkanligini bilmasanlar, tiklamanglar berib. Kichikroq ishkitotda yanchiqimiz pul bilan, iqtidorimiz bilan men mashina qilib deb yuriydi ekanlar. Bu negizi emas. Maskelamdan maskemam deydigan nurg'un nasl bor. Shu men mush ekran orqali, mush chayrish programmasi ekran orqali men mush ekran oldiga barliq do'stlarimga tavsiya qiladiganim, mushunda yaxshi sifatli mahsulotlarga ega bo'lgan, yaxshi bo'lgan bir sahnaga agishishni chin ko'nglimdan umid qilaman, kuchli tavsiya qilaman. Adilka savrda bugun mana bu çayxonamiz shunda qizib ketib bardi. Yaxshi naqshchi san'atkor inlarimiz kelyapti. Mushlarning orasida mush Abdusalom İlham inimizmi bak chiroyli naqsh aytilgan o'zimiz yaxshi ko'radigan bir inimiz. Bo'lsa mush Abdusalom İlham inimizmi bir ikki naqsh aytib berishga qizg'in javoblarimiz bilan bir taklif qilaylik. Marhamat. Salam Çayrist programmasiga alayda qadam tashrif etgan korxonchilar, ko'rurmanlar, hammangizlarga mush vaqt xayrli bo'lsin. Menki Abdusalom İlhamdan hammanglarga o'tliq salom. Çayrist programmasi orqali Savrdan kam, Adil kam, Abaykam orqali mush hammanglar bilan didorlashganimdan xursandman. Hammanglarning tini salomat bo'lsin, oilanglar baxtli bo'lsin, shovqatlaringlar barakatli bo'lsin. Hamda bu Çayrist programmasiga bu shirkatlarningki bir oylik choy quyish to'kisi bor ekan. Hamda shuningga men hamda bu bir naqsh aytay deb kelgandim, o'zim chidimdi. Shuningga hamda bir sizlarningki jafoat tatqanliklarini anglab suyunib sizlarga bir ikki naqsh o'rnab bergan bo'lsam, rahmat.
Мың от күйіп ялғыз бешіде Ялған байрам ойнап дешіде Мың от күйіп ялғыз бешіде Ялған байрам ойнап дешіде Мың жыл өтер ялғыз бешіде Çarçaydı ken erkek mu esni Мың жыл өтер 30 yaşında Çarçaydı ken erkek mu esni Derya kuruk tam soray sen Şun beyani gül dep kuray sen Derya kuruk tam soray sen Şun beyani gül dep kuray sen Bağrın yara mecbur çıdaysen Çarçaydıken erkek mu esni Bağrın yara mecbur çıdaysen Çarçaydıken erkek mu esni Halsızlık yeter Gelir günde hemsi gider İğirtini halsızlık yeter İğir günde hemsi gider İzideysen hep Çarçaydıken erkek mu esni Akidenge izideysen hep Çarçaydıken erkek mu esni Çarçaydıken erkek mu esni Çayxandagi aziz mehmonlar, ekran oldidagi hurmatli ko'rurmanlar. Shu topda huzuringlarda bo'layotgani Eren shirkati bilan E'tibor Tor so'z shartchisi alayda qo'llagan. Janon Pantexnik shirkati alayda talab qilgan. Shifo Yusuf shirkati shundaqla Tarpul shirkati strategik hamkorlashgan choy rishtisi programmasi.